Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ishlarimiz davom etyapti. Xo'p, narxlarini ham yozib ketsangiz, aytib ketsangiz deyishgan ekan. Xo'p, стропила miz narxlari 115 mingdan, 14 ga 3,5. Xo'p, to'sinlarimizni narxi bo'lsa, donasi 4,5 metrligi 120 mingdan olindi. Reykalarimiz 7500. Narxlar shunaqa. Xo'p, shifer bir donasi yopilishi 60 ming so'mga. Faqat uni ichida zardevor yoki loy bosishi лом bo'lsa yo'q. Faqat to'sinini terib, shu shifer qoqishi 60 ming so'm. Ko'rib turganinglardek hammasi идеальный qilingan, Xudo xohlasa. Eng yaxshi ishlarimizdan bittasi bo'lyapti, Xudo xohlasa bu ham. Kuzatib tursanglar, Xudo xohlasa, qolgan qismlarini ham bitayotgan holatlarini qo'yib boramiz. Oldi tomonimizda козырёк imiz bor. Oldi tomon reykalari qoqilib bo'ldi. Navbat, Xudo xohlasa, orqadagi tomonni reykasini qoqishga. Hammaga rahmat, kuzatib boringlar.